Voy, гадкий odam bor ekan. Gazdan keldik. Uyingizda nimadir portladi, men eshitdim. Ye, derazani kim kichkina qilib qo'ydi bilan. Uyingiz tutayapti siza, брат. Biz kiryapmiz. Qani harom? Qayerga qochding? Orqangdan boraman, shon. Ye, ye. Xudodan qo'rqmaysan. Bilan o'qlayapti. Ey. Gazni pulni kim beradi, harami? Yirtiq kalach. O, dropga sara taksi keldi. Kim sir soldi buni? Iye? Ma, suqa. Julli halat kuchini ko'rdinglar? Qayga ketyapsan? Ikkinching qani? Ikkita edinglar. Vo haromi! Vo haromi! Onangni nima? Men 35 yil panja o'ynab biron marta yotmaganman. Sen harami? 2 soatdan yotyapti, yotaversan, ey.